الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته İslam UZ portali kuzatuvchilari, avvalo sizlarni bu kirib kelayotgan 1440-yil hijriy hisobda milodiy 2019-yil Ramazon oyi bilan tabriklashlikka ijozat bergansizlar. Alloh subhanahu va taolo rahmat eshiklarini ochib, jannat eshiklarini ochib, do'zax eshiklarini yopadigan, shaytonlarni unda kishanband qiladigan biz uchun iymonlarimizni sayqallab taqvo sifatini o'zimizda mujassam qiladigan bu Ramazon oyi barchamizga muborak bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bu Ramazon oyini barchamiz uchun o'zi fazilatli, barakotli qilsin. Bu Ramazon oyi shunday bir oyki, Rasul akram sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar. Kim Ramazonni iymon bilan va savob umidida tutsa, avvalgi gunohlari kechirilgay dedilar. Aynan mana shu barchamizni ham maqsadimiz, gunohlarimizni kechirilgan holatda Robbimizga yo'liqishimiz. Shuning uchun tilagim shuki, avvalo o'zimizni ham, qolaversa siz azizlarni ham ro'zalaringiz mana shu hadis sharifda bayon qilinganidek iymonli va savob umid qilingan holatda bo'lishligini va natijada Ramazon hayitini o'qilishlikda barchamiz gunoh ma'siyatlardan gunohlarimiz kechirilgan holatda bir forig' bo'lishligimizni Alloh subhanahu va taolodan so'rab qolaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.